Assalomu alaykum. Hozirgi videoda asosiy brauzerni o'zgartirishni o'rgataman. Xo'p, buning uchun Win va I tugmalarini qo'shib bosamiz. Demak, sozlamalarga kiradi. Yoki mana Win ni bosamiz, puskni qidiradigan joyga settings deb yozamiz. yoki nastroyka deb yozamiz. Mana shunga kiramiz sozlamalarga. Xo'sh, sozlamalarga kirgandan keyin bu yerda apps degan joy bor, apps. Apps ga o'tamiz. Default apps degan joyi bor. Default apps. Ya'ni приложение по умолчанию deb chiqib keladi. Shu yerdan mana search apps degan joyga yozamiz. Chrome. Google Chrome chiqib keldi, kiramiz ichiga. Keyin mana bu yerda tugma chiqib kelyapti. Set default, ya'ni Google Chrome'da asosiy brauzer sifatida foydalanish. Shuni bosaman. Bitta chiqdi. Demak, endi Google Chrome meni asosiy brauzerim bo'ldi. Ya'ni linklar, VS Code ichidagi Go Live tugmasini bosganimdagi holat hammasi Google Chrome orqali o'chadi. Google Chrome qulayroq bizga ishlashga. Boshqa brauzerda ham ishlasalang bo'ladi, bemalol. Demak, shu yerdan moganda qaysi programmani asosiy qilmoqchi bo'lsang, shuni tanlashning mumkin. Masalan, Firefox ga kirib set default bo'lsam, Firefox asosiy brauzer bo'lib qoladi. Shunday. Keyin menda hozir Windows 11. Windows 10 da sal boshqacharoq holat bo'lishi mumkin. Demak, bu yoqda apps, keyin default apps, keyin bu yoqda programmalarning ro'yxatimiz, brauzer, video va hokazo shunga o'xshagan narsalar ochadigan narsalarning ro'yxati chiqib keladi. Biz shu yerdan pastroqqa tushib brauzerni topib, brauzerga o'zimiz xohlagan brauzerni tanlab qo'yishimiz kerak bo'ladi. Masalan, Google Chrome'da. Shu tartibda demak Google Chrome'da asosiy brauzer qilish mumkin.